Assalomu alaykum. Qilchinoq 95 YouTube kanali a'zolari, yaxshimisizlar? Yaxshimisizlarmi? Farmonlar ishlarida. Xudo xohlasa, biz To'rtko'l mashin bozoriga keldik. To'rtko'lda mashin bozor narxlari bilan tanishtirishni boshlaymiz. Kanalimizda yangi bo'lsanglar, a'zo bo'lib qo'yinglar. Hammangizga yaxshi kayfiyat. Kobalt, o'rtoqlar. Ikki paket Kobalt. Yilicha bo'ladi. Bu Kobaltimiz mexanika. Bu Kobalt mexanika. Eng full pozitsiyasi. Короче, ABS, magnitofon, hamma narsasi bor. 2024 24. Справки. Jamshid tanlamiz. Счет справки 165 dan kelishamiz 165 million bahosini. Bahosi. Yurgani qancha bo'ldi? Yurgani mingdan ziyod. 1600. Mexanika. 165 million so'm deydi, do'stlar. Kelishamiz. Bu necha og'a? Ha, bu 25 25 bir 25 katta 10 kunlik mashina bu. 10 kunlik mashina. Style variant. Style varianti. Narxi qancha buning? Bo'ladigan yerini aytavering. Ova. 154 bo'lsa baribir. 154 million bo'lsa bitadi. Hali hech narsa ishlanmadi, to'g'rimi? Mana, o'rtoqlar, paket 65 kilometr yurib turibdi. Ag'a, variantlar chiq bunda. Variantlar ikkilamchi bor, Ikkilamchi. Barter? Barter bor. Barter bor. Vaziyatga qarab ishlayveramiz. Aa, ustunda gaplashilaveradi. Ustunda gap. Telefon nomer? 99 99 dan 455 455 72 00. 72 00. Yaxshi ag'a, savdongizni bersin. Yaxshi, rahmat. Lasetti. Nechanchi yil ekan bu? Salom alaykum. 2012 yil. Yurgani qancha bo'ldi? 150. 151. Kraska nechik? Ozroq bor. 20-30%, to'g'rimi? Metan поколение mi? Поколение metanda. Bo'ldi, bo'ldi. Mayli. Ichki datchigidan mayli-ku. Narxi qancha deymiz? 85 deb. 85 million. Kelishiladi. Bitari qancha kisaga tushadi? Kelishamiz ustida. Ustunda kelishiladi. Telefon nomer? 99 bilan. 99lik 330 330 15 13. 15 13. Yaxshi, savdosi bersin. Spark. Nechanchi yil bu? 2020. 2020. Yurgani? Yurgani 79 ming. 79 ming yurgan. Kraski? Kraska yo'q. Kraski yo'q, родной. Metan bormi? Metan bor. Nechalik? 65 lik chiqa bular? 65 lik bor. Narxini qancha deymiz? Pulini 102 aytibmiz. 102 million. Kelishamiz. Kelishiladi. Variant bormi? Variant bor. Variant bor. Kredit barter Avtokredit partiya bor ekan. Telefon nomer? Bitmaganda turamiz. 99 455 72 00. 72. Nexia sizlardanmi? Nexia 3. Nechanchi yil bu? Bu 19 bu. 2019 yil. Yurgani? Yurgani 141 ming. 141 ming. Kraski? Endi kapotni yuzunda bu. Kapotni yuzunda bor. Benden. Bu narx qancha? Bu narxi 105 million so'm. 105 million so'm. Variant shu yog'ida har turli variant bor. Ustida gaplashadi. Ketadi. Ustida gaplashadi. Telefon nomeri yog'i nomermi? 99 455 72 99 455 72 00. Bu ne? Bu 14 yil 2014. Nexia 2 gibrid Sonus Nechanchi yil? Necha kilometr yurdi? 257 ming yurib turibdi. 157. Kraska nechik? O'ng taraf krila bor. O'ng taraf Ras. krila bor. Kraska. Metanchalik? Metan 100lik 100lik. 100 metan. Narxi? Narxi 62 million. 62 Kelishiladi. Kelishiladi ustida. Ustida gaplashib olaverasizlar. Nexia 3 2019 yil yurgani 39. 39 ming yurgan. Kraska? Eski yo'q. Kraska yo'q, родной. Razlamaydi ham. Да. Narx qancha bu? Narxi 110. 110 million. Variant bormi? Yo'q variant. Narx. Telefon nomer 97 97lik 789 789 91 21. 91 21. Qilchinoq 95. Ha. Spark nechanchi yil? Başı 22. 22. 22. Ha. Yurgani qancha bo'ldi? 3200. 3200 yurgan. Aytdik-ku. Eski balon basıldı, metan. Arkasına baksana. Balon metan bosilibdi, o'rtoqlar. Narxini qancha deymiz og'a? Ha? Narxi 135. 135 million. Variant bormi? Ha, bankam var. Variant bor. Telefon nomer? Ha. 91lik 91dan 256 256 67 97. 67 97. Nexia 1 98 yil. Rangi сплошной bo'yalgan. Avval ko'k bo'lgan, oqqa bo'yalgan. Bolalar o'rta holatda. Bitta bola aylanib ketgan chiqadi baribir. 344 ming 544 deydi. Metanla Do'stlar, yomon emas. Puli qancha dedik? 50 million. Kelishiladimi? Variant bormi? Telefon nomerini aytib berarmisiz? Assalomu alaykum. 99 99dan 454 454 72 44. 72 44. Spark. Nechanchi yil bu? 2012 yil. Yurgani 156 ming. 156 ming. Kraska nechik? Kraska yo'q, shu eshikda пятно bormi? Ikkita пятно bor. Narxini qancha deymiz? 60 milliondan kelishamiz. Yaxshi ata hozir. 1 minut. 60 million. Variant bormi? Yo'q, naqd. Naqd. Telefon nomer Kelishib beramiz. 99 99 083 083 04 99. 04 99. Yaxshi savdomiz bersin. Nechanchi yil ata assalomu alaykum? 2009. 2009 yil. Yurgani qancha bo'ldi? Yurgani qancha? O'tiravering, o'tiravering, tushmang. 155 ming. 355 ming. Ava. Motor remontlandi. Motor remontdan chiqib turibdi. Telefon nomerini ayting. 97 97dan 356 356 19 50 19 50. Pulini ayting endi. 60. 60 million. Yeter yetmasına qarashamizmi? Sen gelişeymen. Kelishiladi. Yaxshi ag'a. Yaxshi sağ ol. Damas. Nechanchi yil bu? 24. 2024. Paket hali. Hech narsa ishlanmadi o'xshaydi. Metan 4 balon qo'yilgan. Ha, metan qo'yilgan. Knopkasi bu yoqda ekan rul tiyindi. Yumshoq balonlar qo'yilibdi. Yurgani qancha bo'ldi? Qani 573 mi shunday? 573. Unga bormag'in hali. Narxini qancha deymiz? 105 million. Variant bormi? Narx. Telefon nomer 95lik 95lik 333 333 88 13. 88 13. Yaxshi savdongiz bo'lsin. 1002. Nechanchi yil bu? 2015 yil. Dons Lux konditsioner. Yurgani qancha bo'ldi? 122 ming yurgan. Assalomu alaykum. Kraska qancha? Kraska yo'q. Narxi qancha buni? 72 million. Variant bormi? Variant barter bor. Barter. Yetmaganni bank etamiz. Yetmaganni Ozroq bank. Yetmasa bir gapda turib beramiz. Bir oy. Turamiz turib bersa. Bir oy deb bersa bo'ladi. Telefon nomer 97 97 9 349 97 77. 97 77. Nexia 2. Buncha yil? 2010 yil. So'ng tramlyor. Kraski To'rt eshikni keyinda bor. 4 eshikning keyinda bor, zanglar ishlangan. Yangi ishlangan. Yurgani qancha bo'lgan buni? 220. 220 ming yurgan. Toza balon. Borlari bor, chexol, polik to'shalgan. Mana ko'rsatdik. Narxini qancha deymiz? 56 million. Bundan shu variant. Telefon nomeri 97 dan 97 358 358 32 32. Nexia 1. Nechanchi yil bu? 99 yil. Sons. Kraska chiqdi bunda ag'a? Raspisangadan tashqari menda juda bor baribir. 50-60% bor. Yo'q, muomala 30-40%, ang. Bu yurgani qancha bo'lgan? O'zinikimi axir? 353 ming. Роднойmi? Hop, 353 ming yurgan. Родной deydilar. Motor birinchi remont. Motor birinchi remontdan chiqib turibdi. Narxini qancha deymiz buni? 36 kelishamiz. 36 million. Kelishiladi. Telefon nomer 94 bilan. 94 dan 450 450 20 08. 20 08. Captiva nechanchi yil? 2009. 2009 yil. Yurgancha bo'lgan? 98 yarim. 98 yarim. Kraska chiqdi. Родной kraskada. Bolalar toza paket. Поколение metanmi? Propan. Propanmi? Ha. Propandan ekan o'rtoqlar. Narxini qancha deymiz buni? 120 deymiz. 120 million. Variant bormi? Kelishamiz. Kelishiladi. Ustida gaplashaveramiz. Telefon nomeri ayting. 93lik. 93lik 442 442 90 97. 90 97. Nexia 3. Nechanchi yil bu? 2019. 2019 yil. Yurgani qancha bo'ldi? 90 ming yuribdi. 90 ming yurib turibdi. Mashinamiz avtokredit chiqib turibdi. 20 million so'm, 20 million so'm pul berib turib, davom etib ketsam bo'ladi. 20 million bilan davom etib 10 million ketsa. so'm pulni berib turib, 10 million so'm pulni bir oy ichida bo'lib bersam bo'ladi. Ha, bo'lib bersa bo'ladi, ha? Oylik to'lov 3600 dan. Oylik to'lov 3600 dan tushadi ekan. Bir yil to'lanib turibdi. 10 million bilan bo'lib ketsanglar bo'ladi ekan o'rtoqlar mana. Nexia 3. Kraska nechi kunda? Kraska родной. Ancha bolalar qo'yib turibdi. Chexol to'shalgan. O'lik bor, toza balonlarda. Telefon nomer 90lik 90 dan 663 663 90 99. 90 99. 3. Nechanchi yil bu? 2018. 2018 yil. Yurgani 122. 122 ming yurgan. Kraski Kask bir eshiginde bor. bir eshigida bor. Ravon. Ravon a bu. Чистый Ravon ekan bu o'rtoqlar. 95. Toza balonlarda, metanda. Narxi qancha bu? 95 bo'lsa bitadi. 95 million bo'lsa bitadi. Variant bormi? Kredit bor. Kredit. Yetar yetmas bo'lsa, 70-80 bo'lsa, variantlar qarashib turamiz. 1-2 oy. Bir oy yarim oy ko'ramiz, gaplashamiz. Ustida gaplashiladi. Telefon nomer? Avtokreditdan bo'ladi bir 15-16 bilan. 15 million bilan avtokreditga chiqadi ekan. 91dan 261 62 66. Bu yerga ko'rsatib olaveradi garantiyasini. Bo'ldi. Spark 2019 yil. Yurgani 129. 129 ming yurgan. Kraska родной. Balonlar paket balon qo'yilgan. Pulli balonlar. Narxini qancha deymiz? 93. 93. Variant Naqd shu narx kredit kredit keladi. Telefon nomeri ayting. 91dan 91 dan 261 261 62 66. 62 66. Tayyor mashina. Allohlar narsalar, chexol polik to'shalgan hamma narsasi bor. Bu ya o'shadan yerinde bu. Ya bu Nechanchi yil? 2015 yil. Yurgani? 119 ming yurgan. Kraski? Rodnoy. Chiriklari bor. Ha, Chiriklari ham ishlaydi. hali chiriklar ishlamagan rodnoy turibdi. Rodnoy turibdi hamma narsasi. Солнце bu. Lyuks konditsioner. Hamma yerda ishlab turibdi. Metanchalik? 80lik. 80lik. Telefon nomer? 97'da 508 77 88. Qiziq yeri pulni ayting buni. 70 million. Variant bormi? Bor. Ustida gaplashiladi. Spark nechanchi yil? 18. 2018 yil yurgani? 142. 142 ming yurgan. Kraski? Kraski shu arka krelda bir petnomi bor. Arqa krilda petno bor. Balonlar toza. Monitor qo'yilgan. Metanda. Narxini qancha deymiz? 95 million. Kelishiladi. Variant bormi? Yo'q, variant yo'q. Variant. Narx. Telefon nomer 91lik 91lik 098 098 12 82. 12 82. Nexia 1. Nechanchi yil bu? 8. 2008 yil. Yurgani qancha bo'lgan? 202. 202 ming yurgan. Kraski? Yo'q. Yo'q. Kraska родной deydilar. Narxini qancha deymiz? 45. 45 million. Kelishib beramiz. Kelishiladi ustida. Telefon nomer 97 97lik 656 656 59 00. 59 00. Metal Jiyantura. Nechanchi yil bu? 20. 2022 yil. Yurgani qancha bo'lgan? 56 ming. 56 ming yurgan. Kraski toza, 4 balon toza. Kraski toza. Metan bor, 4 поколение. Поколение metanda bolalar toza tashalibdi o'rtoqlar. Monitor. Bu lyukli variant, ha? Avtomat korobka 3 pozitsiya. Lyukda. Balon yo'rg'ang. Yaqinda Balonlar ham yaqinda qo'yilgan. Lyuk bilan. Narxini qancha deymiz? Narxi 160 aytamiz, kelishib qaramiz. 160 million kelishiladi. Variant bormi? Yo'q, variant. Yo'q. Ikkilamchi bor, nalichi bor. Ikkilamchi nalichi. Telefon nomer 93 93 771 771 27 27 41. 41. Yaxshi ag'a, savdosi bo'lsin. 12 o'rtoqlar. Nechanchi yil bu? Bo'ladi. Og'a, yili necha buni? 23 yili. 2023 yil. Yurgani qancha bo'ldi? 15 ming. 15 ming yurgan. Bo'sh balonlar, поколение metan. Поколение metanda полный shumka bo'lgan deydilar. Toza balon qo'yilibdi. Joyi bor, so'm puli bor, shuni bilikda, uni bilikda shuni baytda. Narxi qancha buni? 145 million. 145 million. Variant bormi? Varianti bor. Varianti Barter bor, kreditga Barter, beramiz. kredit. Telefon nomer 97 508 40 35. 508 40 35. Ha? Yaxshi ag'a. Nexia 2. Nechanchi yil? 2016. 2016 yil. Bu Sonsmi? Sonuç. Gibrit sonuç. Sons gibrid. Lyuks konditsioner. 2016 yurgani qancha bo'lgan? 94. 94 ming yurgan. Kraska qancha? Kraska родной. Чехол полик bor. Kraska родной axir. Narxi qancha bu? 75 million. Variant bormi? Variant yo'q. Naqd. Telefon nomer 94. 94 dan 593. 593 27 67. 27 67. Tiko, nechanchi yil? 3. 2003 yil. Yurgani 92. 92. 192 milyon propan var. 192 yurgan Toza. Propanba. Motor qachon remont bo'ldi? 1,5 yil oldu. 1,5 yil. Narxi qancha buni? Arkadaş çok zaten. Aytilishi 30. Qayta üstünde kelishib beramiz. Kisaga tushar-chi? Kesin üstünde gaplashamiz. Ustida gaplashilaveradi. Telefon nomer 88 88 dan 612 612 08 12. 08 12. Nechanchi yil bu? 98. 98 yil. Yurgani 295 ming. 295 ming yurib turibdi. Kraska nechik? Aslida bir kirer Bir krenda bor. Motor qachon remont bo'ldi uni? Bir yil oldu. 1 yil bo'lgan. Shu yerda bo'ldi, ma'lum o'zi. Qo'shnilar. Ha, o'zi qo'shmay turgan ma'lum bo'lib turibdi. Narxini qancha deymiz? 32 million kelishiladi. Kisaga tusharinchi? Kelsalar kelishib beramiz. Ustida kelishiladi. Telefon nomeri ayting. 97 359 54 97 359 54 73. 54 73. 07 axir bang. Bor, 2000. 2000 yil. Metanda. Metanda. Kraska родной shundaymi axir? Shunday desak ham bo'ladi. Ha. Yurgani qancha bo'lgan buni? Yurgan aylanib ketadi bular. Aylanib ketar ekan, a? Motor qachon remont bo'ldi? Bir yildan oshdi, 2 yildan. 2 yilday bo'lib qolibdi remont bo'lganmi? Aptol yemaymi? Yo'q, avtol yemaydi. Aptol yemaydi. 07 ishqibozlar uchun 07. Taksi rangda. Narxini qancha deymiz bunaqa? 25 million. Ko'tarincha aksiyaga tushadi. 20dan o'tsa bo'ldi. 20 dan balandda. Telefon nomeri ayting. 97lik bu. 97 lar 788 788 79 86. 79 86. Kombi. Nechanchi yil bu? 84-yil. Motor qachon remont bo'ldi oxirgi marta? 7-8 oy bo'ldi. 7-8 oy bo'ldi. Pul topar mashinalar, ular pul topadigan mashina. Narxini qancha deymiz buni? 15 million kelishamiz. 15 million kelishiladi. Ha? Telefon nomer 97 97 dan 207 207 37 33. 37 33. Bu krask polni chiqadimi? Yo'q. Ko'rinib turibdi. Zangchiliklar ishlamay. Zangchiliklar ishlanmagan. O'ziniki deydi krask. Volga 31 10. Yo'q, 105. 105 mi bu? Zaychik. Zaychik. Yılı necha buning? Yılı 2004. Yılı 2004 yıl. Yurgani? Endi ben 1,5 yıl bo'ldi, ana sistemda ishlamaydi. Ha, ishlamaydi. Bolalar toza ekan. Remontlangan balonlar, parlari hammasi toza. Hamma ishlab turibdi. Motor qachon remont bo'ldi? Hali 10 ming kilometr yo'l bosib yo'q. 10 ming kilometr yo'l bosgan yo'q. Ishlari holat ham o'rta darajada, o'rtoqlar. Hozir bular yukka yomon ketib turibdi lekin. Yuk tashuv. Sekinlik puli bo'lib turibdi. Ha. Narxini qancha deymiz? 33 ta aytamiz, kelishamiz. 33 kelishiladi. Ha. Araba tortadigan parkoplar ham bor ekan mana. Balonlar mana toza, parlari. Bitarini aytingmi, kishaga tusharmi? Endi kelishaveramiz. Ustida gaplashiladi, yaxshi. Shtil bo'lsa 28 bo'lsam berib beraman. 25 shtirg'a. Yo'q, 25 ga sal jo'roq. Ha. Umri hisoblab hammasiga tozada, balonlar ham. Bo'ldi. Motor remontlangan, задний мост, передок, atida remont Bo'ldi, bo'lgan. bo'ldi. Telefon nomeri ayting. 97 da 97 dan 508 508 69 02. 69 02. Hurmatli podpischilar, bugun 4 kun mashin bozorimizni yakunlaymiz shuning bilan. Mashin bozorida bugun uncha savdo yo'q. Mashin bozorida savdo hozircha oluvchi yo'q. Umuman mashinalar xuddi ko'pchiligi qaytyapti mana mashinalar. Kanalimizga a'zo bo'lmasangiz a'zo bo'lib qo'yinglar. Yaxshi-yaxshi, toza-toza videolar chiqarishda davom etamiz.